Assalomu alaykum. Universal bozor YouTube kanalining yashaydi obunachilari, YouTube boshqa bozori. Mana bugun biz Andijon viloyati Sharg'on tumani Xoldanbek Chuja ot bozoridamiz. Hurmatli obunachilar, bu yerda otlarimiz haqida ma'lumot beramiz. Bizni qo'llab-quvvatlab like bosib kanalga mehmonlar bo'lib qo'yarasizlar. Kommentariyalarda fikr mulohazalaringizni qoldirib ketaverasizlar akalar. Qo'ldan kelgancha akalar ma'lumotlar olib beramiz. Nomerlarni ham olib berishga harakat qilamiz. Bugungi sanamiz 29-oktyabr haftaning seshanba kuni 2024-yil. Kun hammaga xayrli va barakatli bo'lsin deb akalar videoroligimizni boshlayveramiz. Aha, hurmatli obunachilar, videorolikni boshladik. Mana aka, qor menganda. Charchamayapsizmi? Zot qanaqa buni aka? Zotini aniq emas, ha? Mana kommentariyaga akalar yozib qo'yasizlar zotini. Gapi. Yo, sotlar. Yosh nechida aka buni? 4 yashar. 4 yashar, ha? Qancha narxi? 27 deyapti, ha? Bozor savdo qildimi? Qancha? 17-18 qilibdi akalar. Berilgan yo'q. Bo'ylari necha chiqadi aka? 1.60 chiqadi, ha? 1.60 atrofida akalar. Ishqbozlarga nomer bering. Aka, ha, nomer. 33lik. 206 57 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar mana. Birinchi otimiz. Buni ko'ringlar mana. Hormay aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Aka, buni zoti qanaqa? Zoti Arlovskiy abaga aralashganda. Arlovskiy abaga aralashgan, ha? Gibrid deylar. Qaydan kelgan? Rostovdan kelgan, Rossiya. Rossiyadan kelgan aka, hurmatli obunachilar mana. Yosh qanaqa aka buni? Yosh 2 yosh. Yosh 2 yashar, ha? Bahorgi cheshiroq. Katta narsa bo'lar ekan, ha? Yoshiga yetilsa, xudo xolasa. 6 yosh, 7 yosh to'g'loqqa kiradi, ha, bular, ha? Ha, xudo. Gap yo'q. Hali mingi bo'lganmi? Yo, mingi bo'lmagan. Mingi bo'lmagan, ha? Mingi minish qoldi endi. Gap yo'q. Mingi bo'lsa. Qancha narx aka buni? Narxi 3800 deyapti. 3800. Bozor savdo qildimi? Ha, 3000 tepasida berishdi. 3000 tepasida berishdi, sotilgan yo'q, ha? Yo'q. Gap yo'q. Mana akalar, bo'ylari 1.60 chiqadi, ha, aka? Xolasi o'ynab kulib chiqadi akalar. Gap yo'q. Ishqbozlarga nomer beramiz aka? Beramiz. Nechchi? 88. 88lik. 431. 431. 3094. 3094 raqamiga akalar aloqaga chiqaverasizlar. 3000 ning tepasida savdo bo'libdi, berilmayapti akalar. 3800 narx etyapti akamiz. Bitta yetalab olasizmi aka? Mana jonivor. Aloqaga chiqaverasizlar. Xolasa bu 170 ning tepasi ot bo'ladi akalar. 175 shunaqa. 2 yashar ekan. Yuvoshliklari yaxshi ekan buni. Yebichalari ham yo'q joyi ekan. Akalar yuvoshligi ham zo'r ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi. Jonivor. Jonindan. Joning sog' bo'lsin. Aka, yosh qanaqa buni? 4 yashar. 4 yashar, ha? Gap yo'q. Qora bayirmi endi bu? Qora bayir akalar, mana 5 qashqa. Jonivor o'ta ham sifati kuchli, chiroyli narsa ekan. Aka, yuvoshliklari qanaqa buni? Yuvosh aka. Yuvoshliklari zo'r, ha? Chopasmi o'zingiz? Chopganmisiz hech? Gap yo'q. 4 yashar ekan akalar. Mana bo'ylari 1.65 shunaqa atrofida chiqadi. Jonivor o'ta ham sifatli narsa ekan lekin. Hozir narx navosini so'raymiz. Aka. Mana oting bo'lsa kichkina tursa deydi. Aka, qancha narx etyapmiz? 40 million deyapti. 40 million. Bozor qancha qildi aka? 25. 25 ga berilmadi, ha? Gap yo'q. Tezliklari zo'rmi aka? Razgomlari. Akalar, ishqbozlar aloqaga chiqaveradi akamizni nomerini olib beramiz. Akamiz o'zi ham lekin Telegramdan videolarni tashlab beraverasiz-da qiziqqanlariga. Gap yo'q. Ana. Otmisan, ot ekanlar ekan.
Aka nömer de ayting ishqibozlarga. 90-lik. 049. 039. 38-38. 38-38 raqamiga akalar aloqaga chiqurasizlar. Ana janavar. Tur yoshar ekan akalar. Hurmatli obunachilar, navbatdagisi mana. Janavar turuvlarni ko'ringlar. Qormang endi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Necha yashar endi aka bu? 8 yashar, ha? Gap yo'q. Bu zoti nima? Qora bayir aka. Qora bayir, ha? Buta ham sifati zo'r narsa ekan akalar. Ha, bu egarlar yarashgan ko'ringlar. Janavarni. Sifatiga layk turib qo'yasizlar akalar. Qora bayir. Bo'ylari 1.60 chiqib qolarmi aka? Ha, 1.60 aka. 1.60, ha? 1.60 ga yaqin aka. Ja chiqib yormaydi, ha? 55 plus. 55 plus. Gap yo'q. Janavar savdosi bo'ldimi aka? Savdosi bo'ldi. Qancha qilishdi? 2000 dollar qilishdi. 2000, 2000 ga berilmadi, ha? Bu chopilganmi, uloqqa kirganmi? Uloqlarga javob. Uloqlarga javob. Razgomlari zo'r, ha? Hamma yo'qga javob. Gap yo'q. 2000 savdosi bo'pti akalar. Qancha narx aytyapmiz? Narx 50 million kami bor. 50 million kami bor, ha? Kami. Gap yo'q. Yuvoshliklari ham zo'r ekan, ha? Yuvosh aka. Yuvosh ekan. Mana akalar. Janavarni turuvlari ham sifatlari ham zo'r ekan. Ana janavar. Joning sog' bo'lgur, ko'ringlar mana. Sekin ovqatda buraveradi-da buni, obaba kelin diyoniga. Nomerni bering aka. 99-lik. 650. 70-65 raqamiga akalar aloqaga chiqurasizlar. 50 million kami bor. 2000 ga berilmayapti ekan mana. Ko'kraklari. Sog'lomliklari hamma yo'q zo'r ekan lekin. Bitta chop turib yuboringchi aka. Ana akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Ana. Chiroyli narsa ekan aka. Hurmatli obunachilar, mana buni ko'ringlar mana. Bunisi ham 5 qashiq ekan akalar. Qormang aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Aka yoshi qanaqa buni? 4 yashar, ha? Gap yo'q. Bozor savdo qildimi aka buni? Endi qancha narx aytyapsiz? 28 narx aytilyapti, ha? Gap yo'q. Aka shunday bu yoqqa yurgizib olsak bo'ladimi? Mana akalar. Gap yo'q. Aka buni zoti qanaqa? Dancha. Danchaga? Gap yo'q. 4 yoshli narsa ekan akalar, 28 million kam bor deyapti akamiz. Ishqibozlari. Xolasa aloqaga chiqarasiz. Aka kami bor, 28, ha? Ishqibozlar nomer beramizmi? 88. 88lik. 428. 29. 20.00, ha? 20.00 aka. 28 million aka. Tezliklari, razgomlari zo'r, ha, xolasa. Gap yo'q. Ulog'i ham zo'r, akalar. Ana. Qormang aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Aka yoshi qanaqa buni o'zi? 6 yashar, ha? Buni zoti qanaqa aka? Qora bayir, ha? Gap yo'q. Shunday mana buqa o'g'risi bo'ladimi? Qora bayir ekan akalar. 6 yashar ekan. Ana janavar. Aka uloqqa kirganmi bu? Uloqqa kirgan ekan akalar. Gap yo'q. Mana. Aka bo'ylari 1.60 chiqadi, ha? Bo'ylari 1.60 chiqadi, hurmatli akalar. Mana. Narxi qancha deyapmiz aka? 26 kam bor, ha? Bozor savdo qildimi? Qancha qildi? 21.5 ga berilmadi, ha? Gap yo'q. Yaxshi narsa ekan lekin. Yuvoshliklari hamma yo'q zo'r, ha?
Ishqbozlar nömrini beramiz. 88. 88lik 338 43 90 cha. Gap yo'q. 26 kami bor. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Ha, buni ham bo'yi akalar 160 chiqadi. 160 daj balantroq. Yo'q, pastda. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Ha, buni ham syomka qildik. Dolasa qo'ldan kelgancha akalar yaxshi narsalar ko'rsatishga harakat qildik. Aloqaga chiqaverasizlar. Ha, bu yoqda to'ylarimiz bor, bulardan ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yoqlarda ham bor. Hurmat aka, assalomu alaykum. Aka, necha yashar bu? 1 yashar. 1 yashar, ha? Gap yo'q. Uloq sota aka? Uloq sot kelajakda uloq sot. Xudolasa, zoti Qorabayir. Qorabayir, ha? Gap yo'q. Qancha naf etyapmiz aka? 15 million. 15 million. Bozor savdo qildim aka. Qancha qildi? 11, 12. 11, 12 laga berilgan yo'q, ha? Gap yo'q. Yuvoshliklari zo'r, ha? Yuvoshliklari yaxshi. Yosh bolalar akalar bemalol minaver ekan. Sinalgan yaxshi narsa ekan, xudo xolasa. Ishqbozlariga aka nomer beramizmi? 90lik. 90lik 217. 217 27. 27 99 raqamiga akalar aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa yaxshi narsa ekan.